Aksariyat haydovchilar transport vositasini xavfsizlik kamarini taqmay harakatlanishadi. Ammo bilishmaydiki, xavfsizlik kamari o'zlarining himoya vositasi sifatida to'qnashuv yoki keskin to'xtash sodir bo'lganda yo'lovchiga jarohat yetmasligiga xizmat qiladi. Hozirgi lavhamizda yo'lovchining xavfsizligi haqida so'z boradi. Afsuski ko'p fuqarolarimiz bu kamarni faqatgina yo'l patrul xodimini ko'rib qolganda yoki jarimalar to'lashdan qo'rqibgina taqishadi. Biz nafaqat haydovchilarni, balki mana shunday orqa o'rindiqda o'tirgan yo'lovchilardan ham doimo kamarlarni taqib yurishini so'rab qolgan bo'lardik. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, xavfsizlik kamaridan foydalanish baxtsiz hodisalar vaqtida insonlarni 75% gacha o'limdan saqlab qolar ekan. Xavfsizlik kamarlari yo'lovchilarni o'rindiqlariga mahkam bog'lab turadi. Bu esa halokat vaqti otilib ketish xavfini kamaytiradi va omon qolish imkoniyatini oshiradi. Poytaxtning Yunusobod tumanining Tixay ko'chasidamiz. Ana shu yerda 4 ta transport tashkilotida yo'l transporti qayd etilgan. Matiz haydovchilari shu xavfsizlik kamar orqali hozirgi vaziyatda haydovchi hech qanday tan jarohat olmagan. Haydovchining hayotini hozirgi vaziyatda xavfsizlik kamar saqlab ushlab qolgan. Agar mana shu hurmatli haydovchimiz xavfsizlik kamar taqmaganda og'ir jarohat olishar edi. Shahrimiz aholisi mehmonlariga xavfsizlik kamar taqib avtomashina boshqarishlarini iltimos qilamiz. Bizni markazimizga oxirgi paytlarda avtoavariya natijasida tan jarohati bilan murojaatlar soni juda ko'paymoqda. Xavfsizlik kamarini taqgan kasallarimiz kelganda shikoyati biroz yengilroq bo'ladi. Olgan tan jarohatlari ham biroz yengilroq. Lekin xavfsizlik kamarini taqmaganlarimiz o'ta og'ir ahvolda yoki bo'lmasa o'sha bosh miyani jarohatlari, masalan, ko'krak qafasi organlari jarohatlari juda ham ko'p uchraydi. Ko'rinmas balo oyoq ostida deyishadi. Nafaqat haydovchilar, balki o'tirgan joydan qat'iy nazar barcha yo'lovchilar ham kamarlardan foydalansa, to'qnashuvlar vaqti hayotni saqlab qoladi. Ikkilamchi jarohatlar xavfini kamaytiradi. Mutaxassislar fikriga ko'ra, hatto xavfsizlik yostiqchasi, airbag ham avtoavariya paytida kamar taqmagan insonlarga ochilish ehtimoli kam ekan. Xavfsizlik kamarini taqmasdan avtotransport vositasini boshqargan fuqarolarga ma'muriy chora ko'rilishi haqida bilasiz. Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan joriy yilning 6 oyi bo'yicha xavfsizlik kamaridan foydalanmasdan transport vositasini boshqarganligi uchun jami 44240 nafar haydovchiga ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirilgan. Hurmatli fuqarolar, yo'l qonun qoidalariga amal qiling. Unutmang, uyda sizni oila a'zolaringiz kutmoqda. Zero yo'l qoidasi umr foydasi.